Joriy yil 5-may sanasining 1-yarmida soat 12:00 qadar respublikamiz hududida jami 2050 ta qoida buzarlik aniqlangan. Natijada kunning 1-yarmida 321 ta avtomobil jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchilarning tegishli hujjatlarsiz harakatlanishi 295 ta, yo'l patrul xizmati xodimi talablariga bo'ysunmaslik holati 1 ta, karantin qoidalarini buzish holatlari 126 ta, maxsus stikersiz harakatlanish 25 ta ekanligi qayd etildi. Shuningdek, 2 ta mototsikl hamda 2 ta velosipedda belgilangan tartib qoidalariga rioya etmasdan harakatlanish holatlari aniqlangan.